o'tish davrida bolalar o'rtasida mana shu yangi infeksiya bilan tanish davrida mana bugungi kunda ko'p uchrayotgan holatlardan bittasi. Yana bir bora ta'kidlab o'tamiz. Bu o'rta quloq non-perforativ otit. Ya'ni eksudativ bo'lishi mumkin, evstahit bo'lishi mumkin, har qanday ko'rinishda ham bolada birdan ichinqirab yig'lash, birdan o'sha yeb turgan narsasini yemaslik, so'rg'ichini so'rmaslik, kichkina bola o'sha gapira olmaydi. Qo'lini quloqqa olib borish yoki o'sha quloqqa shunday bosganingizda mana shu yumshoq qismini shunday bosganingizda bola kuchli ichinqirab yig'lash holatlari vujudga kelishi mumkin, kuzatilishi mumkin. Bunda biz birinchi bo'lib nima yordam qilishimiz mumkin yosh bolaga to shifokorga olib borgunimizcha. Quloq tomchilari bor. Birinchi o'rinda o'sha hozirgi kunda telefon fonari bor, shu tushirib ko'rishimiz mumkin. Quloq yorishganmi, yo'qmi? Bu narsani ko'ramiz. Nog'ora pardasi qizarib turgan bo'lsa, shu og'riqni bosuvchi har xil dorli tomchilar bor, tarkibida lidokain bor va bundan tashqari o'sha tarkibida ciprolet, dexametazon shuvchi tomchilar bor va bundan tashqari boshqa tomchilar bor. Juda bo'lmasa, tashqi ichkariga tomizish mumkin emas. Tashqari tomondan orqa quloqni orqa tomoniga spirtli kompress, ichki tomoniga quloqqa tomizmasdan spirtli kompress va burunni ochishga harakat qilishimiz kerak. Burunni ochuvchi tomchilarni biz ishlatishimiz kerak. Tarkibida oksimetazolin ushlovchi, ammo naftizin ushlovchi tomchilar umuman mumkin emas. Sabab bolada kollaps bo'lishi mumkin, tana harorati tushib ketib qolishi mumkin. O'sha yoshiga qarab turib, 1 yoshgacha bo'lgan bola 0,01%li o'sha oksimetazolin tarkibli dori vositasi burunni ochishimiz va 0,025%li 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolada undan kattasi o'zi bizga yetib turadi, o'sha quloqim og'riyapti, bitiyapti deb. Mana mana shu yoshdagi chaqaloq yoshdagi bolada bu quloq og'rishi juda xavfli hisoblanadi. Zudlikda shifokorga borishimiz kerak, o'sha burnini yuvdirishimiz, burundan havo yuborishimiz va quloqqa spirtli kompress qilishimiz va og'ir qoldiruvchi dori vositasini ishlatishimiz qay bir darajada bolani ahvolini sal bo'lsa ham yengillashtirib turadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demak, bolangiz to'satdan bezovta bo'ldimi? Mana mana shu tobog'ini o'zingiz ko'rib olish narsa yo'q. Burunda o'sha 1-2 kun oldin oqib turuvdi. Shu narsa hadam ham tashqariga emas, ichkariga ham oqadi va quloqni bitishiga sababchilardan bittasi bo'ladi. Bu zani ehtiyotkorlikka va bu oqayotgan burunda ogohlikka chaqirgan narsalardan bittasi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.